Mikrofonni aka. Qarsaklar bo'lsa. Qani qarsak, bo'lay desang, bog'bon turibdi. To'xtang, hozir Abbos aka, shoshmay turinglar. Ayting. Ha, sochlarni. Tugagandan keyin qarsak solasizlar. Uchta yotib olgan mana kesdan hozir davom ettiramiz. Konsertga ham Yulduzxon. Xotinim yigitlar mana. Bo'lay desang, bog'moq. Молодец. Bo'lay desang, bog'moq, yo patangga pasmon. Bale. Shu osmonda uchuvchi yo dengizda suzuvchi. Appali. Nima qilsang tilab, maktabga bor yettalab, cholinganda qo'ng'iroq. Sinimingda bo'ldi ekan, qani qarsak, молодец. Voy-ya. Oxirida karakarani ham aytdi. Bir. 33. 6 kere 7-chi. 42. Молодец. Ana. Mana stolovichi bilan to'g'ri aytib qo'ydi. Ungacha ma'lumingiz oliyam bor, ha? Ma'lumlar zo'r o'qitganda. Oliyam bor shu. Haliyam shu ma'lumlar, rahmat, haliyam zo'r o'qitibdi yeringda. Mana o'rgan. Voy, gap bo'lish bugun qara. Hali keladi. Uy to'yiga aytamiz mana. Hamma bilan aytamiz, hali uyda zo'r qilib oling, hali chaqiramiz. Yo, bo'lay desak, bobo so'z chiqib ketadi, qara.